Shahlo opaga Disneylenddan unaqa подарка olib kelganmiz. Er xotin kiyasizlar. Qaysi bir er, qaysi bir xotin? Bu siz, bu elit. Manmi? Да. O'g'lim zo'r-ku. Aro baro. Kuladi, o'zi qorga otib o'shanda. O'sha. Voy, вообще zo'r bo'pti. Да, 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 да. Kiydiraman, bor, kiymayman desalar ham Bo'ldi, kiydiraman. bo'ldi, давай. I love you. Lekin mana bu yangi yilga ketyapman. Да, yangi yil bilib qarang, yangi yilga Yangi aloqasi yilga bor. ketyapman. Mana sizlarga xuddi mana shunaqa bashkara sovg'a olib kelaman. Rahmat, rahmat, rahmat. Adashi, iyo, iyo, iyo. Ya. 119 dollar. Iflos, pulini berib qo'yavermaysanmi? Siz arziysiz bundan ham ko'proq oladi. Yo'q, men носки ga arzimayman, pul bermaysanmi? Narxini Yopishtirilgan. Yo'q, Yopishtirilmagan o'zini. Ekan. Ay, original. Siz bormaganmidingiz o'sha kuni? Voy, 119 dollarga носки olib kelibdi menga bolalarim. Sarpanda yo'q носки. Sarfamda. Gonkong dollarligini aytmaymizda. Yuandan ham arzon. Да, iyo, iyo. Да, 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 да. да, да. Rostdan yopishtirilmagan. Да. 100%. Narxi. Ishqilib, bu 19 ming emasmi? Yo'q, yo'q, yo'q. 100% dollarda 119. Keting, bolalarim, baraka topinglar, topganinglarga baraka bersin. Keyingi safar pulni o'zini berilaring. Ha.